Hatto Parvardigor ham sizlarni filistinliklardan qutqara olmaydi. Shundaymi? Bu yoqqa kel, tekshirib ko'ramiz. Sekinroq, Golyaf eshitib qolmasin yana. Golyaf kim? O'zing ko'rgan eng katta jangchini ko'z oldingga keltir. Bo'pti. Endi uni kimdir yeb qo'yganini tasavvur qil. Qanchalik katta bo'lsa ham farqi yo'q. Yaratgan biz tomonda bo'lsa, hatto men ham u bilan kurasha olaman. Bu sen bo'ladiganga o'xshaysan. Sen haqiqatdan ham davom ettirmoqchimisan? Senda hatto qurol ham yo'q. Quroling dengizni ikki qismga bo'lgan Parvardigorni yenga oladi deb o'ylaysanmi? Bandalariga nur baxshida qilgan Parvardigorni. Shoshma. Nima deding? Sen qilich va nayzalar bilan hujum qilasan. Men esa yeru osmon butun koinot Parvardigori nomi bilan hujum qilaman. Bu uning jangi. Golyafning Parvardigor bilan jang qilishini kim ko'rishni istaydi? Bu yoqqa tush. Isroil Parvardigori, seni Golyaf oldida tiz cho'kishga majbur etaman. نحن الذين بنينا حصوننا من جماجم سقنا حليلات كسرى بالسوط سوق الغنائم رسول.